Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Bugun qisqacha material ranglarini ko'rsatib, video davomini ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'rishingiz mumkin. Smartniki. Kashtan brendini assortiment ranglari bor. Bularimiz endi Agata firmani турецкий materiali. Brend. Необычный матовый narsa. Zo'r narsa, xudo xohlasa. Eng brenddagi firmani materiallari bo'ladi bular. Bu uy. Uyni o'z tarafi o'rtaga Xonchester so'raganlarni doskasini usti stoleshницasi shunaqa holatda bo'ladi. Razmerlari 90 santimetr bo'ladi endi. Ostrov uyni o'rtasiga qo'yiladigan narsa. Barcha premium klassdagi MDF eshiklar va Xitoy akrillari bu yerda arzonroq chiqadi mebelingiz sal arzonroq bo'lishi uchun. Shanxaydagi Xitoydan keladigan akrillar bularimiz. Bu yerda barcha turdagi stolishnisalar doskalarning ustida. Bu yerda mana eng qimmat brenddagi stolishnisalar Eger firmaniki. O'zi ustalar biladi ular qanaqa qimmatligini. И sifati ham o'sha puliga yarasha, summasiga yarasha stolishnisalar. Har xil ranglarda. Bu yerda Tolstinasi yupqarog'i 208 barcha turdagi stolishnisalar mavjud bu yerda. Ultra dekor. Белый mramordagi ultra dekor российский. Hozir trenddagi stolishnisa серебро. И bu yana trenddagi bularimiz kedrniki bo'lyapti hozir. Granit белый. Hozirgi eng trenddagi. Inshaalloh hammasidan ishlaysalar bor, xudo xohlasa. Bu chekkasida plyuslari xato. Bu ham Size firma brenddagi. Endi qimmat moyka so'raydigan opa singillarimizga, aka ukalarimizga mana quyma kaminli bo'ladi u. Naturalniy. Razmerlari российский. Summalarini yozmabdi lekin. Aytgan ranginglar bor mana. Qora deysizlarmi, yumaloq hammasidan bor. Modellari ham har xil. Summalarini lekin yozmabdi. Российский narsa hammasi. Bu yerda ham российский смесительlar. Qatorasiga turibdilar. 523 ming. Oddiy bitta смеситель. Ko'ringlar. Baho beringlar, xudo xohlasa. Biz oladigan mana aytgan detallarni, aytgan materiallarni tayyorlab beriladi. Eng qimmat firmalarni Agita brendi. Турецкий akrillar. Bu yerda Kashtan firmaniki где-то 700 ming, 800 ming atrofidagi ranglar. Kashtanda 1 millionni ustidagi ranglar Agitada. Ko'rishinglar. Hop, opalarimiz, akalarimiz, bu yerda barcha turdagi laminatlar mavjud. Ko'rishinglar mumkin. Xohlagan ranginglarda laminatlar bor, tanlashinglar mumkin. Hozir ultra dekor qimmat, arzon. Hammasi bor. Ha deb mebelni qo'yaverasanmi degan odamlar ranglari. Arzonroq materiallar, laminat so'raydiganlar. O'zi sifati ham ancha bilinib turadi. Endi yaxshi mashhur Egerniki qimmat laminatlarni ko'rishinglar mumkin. Sifati o'ziga yarasha отдельный bo'limda turadi. Bular biz mana Agit firmaniki sifat doirasi o'ziga yarasha. Ko'rishinglar mumkin. Endi materiallari bular вообще boshqa narsa. Tovarlar. Длина 208 9.